Ayting. Buxorodan kelayotganim turnani ovlab, onangdan bir qiz chiqdi zulfini tovlab, o'zi menga xushtor ekan o'tirdi yig'lab, omini sozlab, ko'tini boblab. Chachingni mag'zidan turdi shamoli to'palang, uf, o'sha shamolni zarbidan bo'lib qo'toqla garang, qo'yib ber boshini, o'zi topadi eshigini. Kindikdan pastda bir qaro teshik, umrod oldi jonimni. Almamidi normidi ko'kning arosi, shirinlikdan yorilib ketdi butta arosi. Himmi kirar, zimmi chiqar, bu nima balosi? Eshigini oldiga qarsa ko'rar ikki girosi. Voy voy, tomga sarimsoq, xudosin sizda erkakni, o'zim kasal bo'lsam ham omim soq. Omidan qo'toq urishdi. Bordi keldi qoziga. Qozi aytdi: "Xo'p qilibsiz, ko'p qilibsiz, onangizni sikay, uravering o'sha o'ttasiga balaqa buloq, balaqa buloq." Voy dod, mana olganga oldingiz, sikamasangiz nima qilay? Ha, sizga sik bor ekan turmaydi. Maniki qichiydi, qo'padi, nima qilay buni? Boshimga shapka qilib kiyayman. Urdiraman boshqaga. Ha, ana madonga chaqiraman. Ketsangiz urdiraman. Asli o'zim sizniki. Aqli hushim madonga. Sadqa bo'lsin bu jonim eshikdagi tiq-tiqqa. Tak. Yarajon. Labbay. Almamidi normidi ko'ksining arosi, shirinlikdan yorilib ketdi o'sha butta arosi. Himmi kirar, zimmi chiqar, bu nima balosi? Eshigini oldiga qarsa ko'ra ikki girosi. Omnoti avliyo, 70 ta qo'toqni yeydi-yo. Labining uchini aritib, bopichi bormi deydi-yo, bopichi bormi deydi-yo. Uni huv-huvlaridan, jingalak telpaklaridan magar bir joyga o'tirsa hengayib kuladi-yu. Yom degan nattiq qursin, har kuni ayron ichar, oyga bir qon qisar. Ko'tkinangdan o'rgilay, bo'ldi sikimni qayrog'im. Alqissa dunyoga hamma insonning qayrog'i bor, egog'i bor, charxi bor, sikka yo'q, faqat ko't. O'zingniki bo'lsa ham pastga kitib bosing, po'rta kiradi, daraj chiqarib ol. Bir yil qayroqlandi. Luftigana, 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 через ko't astagina qushga solgani. Vah shular bandariya, bittali go'lara, bittali go'lara, rano rano, rano rano, solaman sanya. Qara tovuqqa qilaydi, qanotlari shaqillaydi. Qara eshak yo'liga, xila cho'pi tagiga. Baqa boboni xotini onangni sizga dumra qiladi ko'tini. Umbaqa, baqbaqa, umbaqa, baqbaqa. Ebi jupala, jupala, jupala. Arqa sochini supala, o'ymoqchasiga yetala. O'ymoqchasi tor bo'lsa, mardikor saqlab yetala. Yetala, yetala. Ilohim, mana ikki shim dedingmi? Oqshomgacha 20 ming kirsin. Allohu akbar. Aytganingiz. Hay, tamom. Mayli domla, sog' bo'ling. Yo'llarni jo'ga o'tadi o'sha. Ko'rgan ekan, yozib oling deb. Ha, ha. Sog' bo'ling.